Yosham katta bo'lib qoldi, e. Ha, gapirma. Yoshing katta bo'lganini qachon birinchi marta his qilgansan? Ko'zi tagiga ajin tushishni boshlaganda. Ha. Man bitta qizni o'riyman deb shundoq borganimda, "Keling, amaki", deb menga joy berganda bilganman. Yosh katta bo'lgan sari ham suyaklar ham g'ichillaydigan bo'lib qolar ekan. Gapirma, yoshing katta bo'lgan sarichi aptekaga ham kirib, faqat dori olib chiqib ketar ekansan. U yosh katta bo'lgan sari aksirayotganda ham ehtiyot bo'lib aksirar ekan odam. Ha, gapirma. Yoshing katta bo'lgan sarichi uyga ham asosan uxlagani kirar ekan odam. А так, yosh katta bo'lsa ham ko'rinishlar молодежный lekin. Ko'ngil yoshda, o'rtoq, ko'ngil yosh. Kimni navbat ekan? Ha, saniki shekil chiqdimi? Bu analizim qani? Qara, tezla.